Rahmat To'lqin. Mana Nilufar opam kalasiga olib kelib berdi. Sizga ham rahmat. Nima niyat qilgan bo'lsangiz niyatingizga yeting. Sizga o'xshagan insonlar dunyoda ko'paysin. Menga o'sha gruppada o'zingizni gruppingizdagi menga ehson qilganlarga nima niyat qilgan bo'lsa niyatiga yetsin deb namozlarimda duo qildim. Siz ham nima niyat qilgan bo'lsangiz niyatingizga yeting To'lqin. Sizga kattadan katta rahmat, ancha yordamingiz tegdi. Sog' salomat bo'ling, hajlarga borish nasib qilsin. Nima orzu qilgan bo'lsangiz orzungizga yeting. Bundan hamda katta ehsonlar chiqaradigan inson bo'ling To'lqinjon. Joningiz sog' bo'lsin. Allohumma salli ala sayyidina Muhammad. Amin. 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 Mana kalasiga olib keldi. Kecha olib keldim o'zim borib. Katta rahmat To'lqinjon. Yangam. Judayam xursandman. Sizga birinchi o'rinda katta rahmat. Grupangizda meni hurmat qilib shuncha insonlarga tanishtirdingiz. Joningiz sog' bo'lsin, oilangiz baxtiga, meni baxtimga, gruppadagi insonlarni baxtiga, obunachilaringiz baxtiga sog' bo'ling. Orzungizga yetishing. Rahmat.